Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizning ikkinchi qavatimizga ham yetib keldik. 4 etajli domimizning ikkinchi etajında ikki xonali yo'ri ta'mirdan chiqqan kvartiramiz sotuvga chiqdi. Dim ajoyib, narxi ham dim zo'r narxda. Yine ko'rib turganlaringizning kirgan yerimiz, oyoq telarimiz laminat, buyoqlarimiz обой. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiramiz. Esa xonadonimiz bilan tanishtirib chiqamiz. To'g'rimizda zalimiz, bu yoqda спальня miz, ar balkonimiz, bu yonimizda санузел, bu yonimizda кухня miz. Esa bu yoqdan tanishtirib chiqamiz. Ne ko'rib turganlaringizning super мощный, yaxshi sifatli обой lardan qilib qo'yibdi ekanlar. Yangi remontdan chiqib turibdi. Yine bu yerimizda akfa aynasi, hurmatli yurtdoshlar. Oyoq telarimiz kafel и bu yerimiz ham kafel qilingan. Аккуратный bo'lib, yangi bo'lib turibdi. Unitazlar ham yine yaxshi sifatli. Aristollar qo'yilgan, tavantlar bu yerga qo'yilgan. Yine ko'rib turganlaringizdek. Bu yonimiz esa кухня bo'ladi. Кухня miz ham ko'rib turganlaringizdek Sandal firmaniki двухконтурный qo'yilgan котел, холодильник Beston, yangi холодильник. Oyoq telarimizga gilamlar to'shalgan. Bu yerimiz ham ko'rib turganlaringizdek ajoyib bo'lib, jalyuzi pardalar qo'yilib turibdi, hurmatli yurtdoshlar. Кухня mebellar ham o'ziga yarasha chiroyli. Счётчик lar qo'yilgan, hamma narsa ishlab turibdi. Suvdan, свет dan, gazdan muammosi yo'q. Ajoyib, hurmatli yurtdoshlar, joy dim fayzli, yaxshi joy. Eshiklarimiz ham yaxshi sifatli high-tech eshiklardan. Bismillahirrohmanirrohim deb zaliga kiramiz. Zalimiz yana ko'rib turganlaringiz kichkina emas, hurmatli yurtdoshlar. Ulli tushgan, keng yana ko'rib turganlaringiz вообще dim yoqdi. Yangi xonadon, hech kim yashamagan remontdan keyin go'zal remonti. Bu yonimiz ham bir xona etib qo'yibdilar. Yine bu yerda ham yotsa bo'ladi, ya'ni детский xona etib qo'yibdilar hozir. Yine aynalarimiz akfa, hurmatli yurtdoshlar. Joyimizga gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Narx ham yine ko'rdingizmi? Глазной yandan mendan so'rab yuradingizlar. Yine sizlarga ikki xonali arzon narxda глазной yandan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz ham yine спальня miz kichkina emas, ya'ni zal deb beram. Oyoq telarimiz турецкий gilamdan tashalgan, yaxshi qimmat sifatli gilamdan tashalgan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz ham super мощный, обой lar ham yaxshi sifatli, яркий обой dan tanlangan. Jalyuzi pardalar qo'yilgan, отопления larimiz ham yangidan o'tgan, yine ko'rib turibsizlar. Yaxshi sifatli narsalar ishlatilgan. Hurmatli yurtdoshlar, har bir narsaga e'tibor qilamiz. Aynalarimiz aytib o'tganlarimizdek akfa qo'yilgan, yangi. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizni narxina keladigan bo'lsa, hurmatli yurtdoshlar, joyimizni narxi 355 million, ustunda kelishiladi, hurmatli yurtdoshlar. Telefon qilinglar, kelib ko'rsatamiz, savdolashamiz. Xudo xohlasa, zudlik bilan sotuvga qo'yildi. Joyimiz kelishib beriladi. Esa ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.